Umr yo'limizni bezardi Qur'on. Masjidni istasa barchaning qalbi. Har qanday bayramdan afzal begumon. Ramazonni kutsak yangi yil kabi. Gunohlar yuvilsa poklikdir o'sha. Shaytonlar quvilsa poklikdir o'sha. Kunimiz g'animat bilgancha shosha. Ramazonni kutsak yangi yil kabi. Savobimiz tog'dan ustun bo'lardi. Yer yuzi yaxshiliklarga to'lardi. G'ayri dinlar hayron yum-yum yig'lardi. Ramazonni kutsak yangi yil kabi. Kimlar foniy g'amin ustun qo'yajak? Kimlar so'zlarimni yolg'on yo'yajak? Oxirat savoli oson bo'lajak. Ramazonni kutsak yangi yil kabi. Bir o'tirib o'ylang mundoq bir do'stlar, iymon, namoz, ihson ko'rmagan ko'zlar, kamaygandek bo'lar gar qilsak ko'stlar, Ramazonni kutsak yangi yil kabi. O'zimizcha qilmay xizmatni minnat, Rasululloh yo'lin tutsak shu sunnat, so'nggi payg'ambarga bo'lib biz ummat, Ramazonni kutsak yangi yil kabi. Umr yo'limizni bezardi Qur'on. Masjidni istasa barchaning qalbi. Har qanday bayramdan afzal begumon. Ramazonni kutsak yangi yil kabi. Sof savdo o'z mijozlariga Moskva, Peter va Toshkentda adresgacha dostavka xizmatini yo'lga qo'ydi. Endi zakazni uyingizgacha olib boramiz. Bizda barcha kasalliklarga davo bo'ladigan Alhadiya, ya'ni qora sedana tabletkasi eng arzon narxda. Gemoroyni, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, soch va soqolni 2 oyda chiqaradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, 20 kunda 8 kg semirtiradigan yoki aksincha ozdiradigan mahsulotlar. Eng arzon narxda dostavka adresgacha.